Cherry Tiggo 8 Pro Max to'liq privatga ega bo'lgan 7 o'rindiqli krossoveri sizga unutilmas tajriba beradi. Batafsil ma'lumot cherryauto.uz sayti yoki 71 276 55 55 telefon orqali. Assalomu alaykum hurmatli azizlar, assalomu alaykum hurmatli Zo'rtv kanali muxlislari, oshxona qirollari ko'rsatuv muxlislari, sizlar bilan yana bir bora ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursamiz. Bugun biz ko'rib turibsizlar Toshkent shahrini ajoyib, ya'ni O'zbekistonimizni ko'rki bo'lgan Toshkent teleminorasida turibmiz. Bugungi ko'rsatuvimiz ana shu teleminorani yuqorisida Koinot restoranda ish jarayoni bo'ladi va ana shu restoranda biz o'tirib taomlardan bahramand bo'lamiz va u yerdagi oshpazlar bilan birgalikda suhbat qurib va ularning taomlarini tatib ko'rib, ularga baho beramiz. Bu yerga kelayotgan barcha sayyohlar, albatta Toshkent kelgandan keyin teleminoriga kelishi shart. Kelinglar, kelinglar. Tarjimonmisan? Tarjima qil, chaqir, chaqir. Zo'rtv kanalining muxlislari oshna qirollar ko'rsatuv bugun ana shu teleminorada bo'ladi. Bular qayerdan mehmonlar? Xitoydan. O, nihao. Nihao. Nihao, nihao. Yetib qo'yman, men tanisam. Ha, shuni aytganda, ha, shuni so'rayman-da, tanishtirib ularga endi. Endi hozir nima deyotganimiz tushunmayapsizmi, o'zi biladi. Aytamiz. Ha. O'zbekistonda ijtimoiy sanat. Ha. Nima deydi? Komik, komedian. Nima deydi? Komik. Siyoha. Siyoha. Talk show comedy. Popular. Nima deydi? Popular, popularning qisqachasi nima deydi? Chumi. Chumi nega shu? Chumi nega shu? Jim Carrey. Jim Carrey. Oh, maska, maska. Oh, Jim Carrey. Welcome to Tashkent. Welcome. Very good. Tell me, very good. Thank you. Rahmat nima deb qisqachasiga? Si, si. Si, si. O, rahmat, o. Sabr, xo'p, rahmat, rahmat. Hurmatli azizlar, bugun biz ana shu teleminoradamiz, teleminorani Koinot restoranda syomka jarayoni bo'ladi va Koinot restoranda taomlardan bahramandor bo'lamiz. Operatorlarimizdan iltimos qilamiz. Mana shu sekin tepani ko'rsatsa, o'sha mana yur, men bilan yur, ke, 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 yur. Ana ketdi, ketdi deydi-yu. Mana o, tepasiga chiqamiz. O, mana restoranga dumaloq, o, dumaloqqa chiqamiz. O'sha yerda bugun chiroyli suhbat va shirin taom bo'ladi. Ketdi. Yurina. Kulturisti bu o'sha Koinot restoraniga, ya'ni teleminoriga kirish qismi. Mana har xil davlatlarning teleminorasi rasmi bor. Mana bu qayerga ekan? Euromatch Rotterdam. Rotterdam teleminorasi ekan. Mana bunisi bu teleminora bu ham bir o'zgacha tarzda Meksikaning teleminorasi. Mana bu g'alati ekan, ko'rib turibsiz, bu juda bir ajoyib tarzda bu Avstraliyaning teleminorasi, lekin bizni O'zbekistonimizni Toshkent shahrini teleminorasi eski Sovet ittifoqi, ya'ni eski Soyuz bo'yicha 2-chi o'rinda turadi. 1-chi o'rinda Astankina teleminorasi va 2-chi o'rinda bizni Toshkent shahrimizni ana shu teleminorasi balandligi bo'yicha va uni ko'rinishi bo'yicha. Bizga ham juda chiroyli ko'rdingizmi? Bu har xil shaharlar, mana bu Janubiy Koreyana teleminorasi bizikiga o'xshashib ketar ekan, salpar Toshkent teleminorasiga. Lekin mana bu antiqa teleminora ekan, buni yozilmadi qayerdaligini. Buni ham bilmadim, lekin mana bu ham bir ajoyib. Bu Avstriya Venskaya bashna deb qo'yibdi, Avstriyaning teleminorasi. Xullas, bugun o'rtoqlar ana shu baland teleminorani 110 metrlik balandligiga chiqamiz. Liftda. Mana shu yerda restoranda biz syomka jarayonini o'tkazamiz. Koinot restoranda. Va ularni Koinot restoranini oshpazlarini san'atidan bahramand bo'lib, chiroyli suhbatda ko'ramiz va manzaralarni ham ko'rasizlar. Xush kelibsizlar Koinot restoraniga, Toshkent teleminorasiga. Qani? Ketdi, ketdi, ketdi. Thank you.
Ora, assalomu alaykum, hurmatli azizlar, oshna qurollari ko'rsatuvi sizning xonadoningiz aziz mehmoni. Pastda so'rashib qo'ydik, ko'rdinglar. Endi mana endi esalaman, biz ana shu Toshkent terminalasini restoraniga, Koinot restoraniga tashrif berdik, esalaman chiqib qoldik. Ko'rib turibsizlar, juda chiroyli shahar ko'rinish manzaralari. Manzara juda chiroyli va ajoyib. Toshkent terminalasi 1979-yilda qurilish boshlangan va 1985-yilda topshirilgan. Eski Sovet Ittifoqi davrida bu Soyuz davrida ikkinchi o'rinda turardi balandligi bo'yicha. Birinchi o'rinda Ostankino teleminorasi va ikkinchi o'rinda bizning O'zbekistonimizdagi Toshkent shahridagi mana shu teleminora ikkinchi o'rinda turadi. Endi hozir butun dunyo bo'yicha hisoblasak, teleminoralar juda ham ko'p, lekin o'sha Soyuz davrida bu ikkinchi o'rinda turardi. Bizning teleminoramiz ko'rib turibsizlar, juda chiroyli ta'mirlangan. Koinot restorani men ancha bo'lib chiqmaganimga, lekin juda chiroyli ta'mirlashibdi. Mana stol ustida serirovkalar, hattoki mana shu o'rtada o'tirgan keladigan mehmonlar ovqatlanib, kechqurun ayniqsa chiroyli bo'ladi. Mana shu aylanadi bu. Do aylanib, biroz shaharni ko'rib, tomosha qilasiz-da Toshkent shahrini qanday go'zalligini. Lekin kunduzi ham chiroyli, lekin kechqurun ko'proq chiroyli ko'rinadi. Kelgan mehmonlarimiz, sayyohlarimiz ayniqsa ko'proq shu terminalga tashrif buyurishadi. O'zbekistonimizga keladigan barcha sayyohlar, qo'shni davlatdan keladigan mehmonlarimiz albatta Toshkent shahriga kelganda yo osh markaziga borishadi va u yerdan chiqib albatta terminalga kelib aylanib dam olib ketishadi. O'zimizning ham shaharlar ham, o'zbekistonliklar ham ba'zi bir chiqmagan insonlar bor. Terminalga chiqib maza qilib, mana shu restorandan, taomlardan bahramand bo'lib maza qilishadi va bugun biz aynan ko'rsatuvni mana shu Toshkent shahridagi teleminora, ya'ni Koinot restoranida syomka jarayonini boshladik. Eng qizig'i, men bitta narsaga qoyil qoldimki, yuqoriga gaz chiqmaydi hech qachon. Hamma narsani masal bilan tayyorlashadi va pastda podvalda o'sha yerda oshxonasi bor. O'sha oshxonada pishirib, tayyorlab, issiqqina qilib bu yoqqa olib chiqishadi. Bu yerda faqat salatlar, gazaklar tanlanadi, lekin taomlari juda ham shirin, juda mazali. Bugun biz juda bir qisqa metrajli holatda bu yerdan foydalanamiz va ular oshpazlardan va qolaversa qandolatchilarimiz juda chiroyli tarzda bizga bir taom tayyorlab berishadi va uni tuzini ko'rib ularga baho beramiz. Koinot restoranini oliy toifadagi oshpazi Miraz akamiz taklif qilamiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Alaykum assalom. Sizga salom, yaxshimi? Yaxshisiz, charchamasdan. Yaxshi edizmi? Ishda bilan charchamang. Xush kelibsiz degan yo'q, chunki biz xush kelibsiz deysiz, yetishsizki, biz endi ishxonangiz endi bo'ldi. Xush kelibsiz. Ha, biz endi tashrif buyurdik siz shu syomka jarayoniga, oshxona qurollari ko'rsatuvini. Aynan niyat qildik o'zimizdan Toshkent teleminorasidan olishni. Necha yildan beri oshpazlik qilasiz Miraz aka? Xohlasa mana 40 yil bo'lib qoldi. 40 yil, mashallah. 40 yil qarang. Mana hozir 40 yil deganingiz esimga tushibdi. Rahmatli onamlar bizni Novoskovskiyda 15-chi go'rbanisi bor. Hozir kardiologik sentri bo'lgan. O'sha banisida 45 yil ishlagan vrach laborant bo'lib, bir joyda. Shuning uchun bizda bir yaxshi odat bor. Yaxshi bir inson o'zining kasbini sevsa, ardoqlasa, hurmatlasa, o'zining kasbidan baraka topadi va o'zining kasbiga sodiq qoladi. 40 yildan beri oshpazlik qotgan ekansiz, lekin ko'st emas. Rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. Koinot restorani. Endi bu yerda albatta o'ziga yarasha bir o'sha boya aytib o'tdim, hozir men endi eshitgandirsiz. Masalalarni tayyorlab turib, pastda tushib pishiriladi ovqat. To'ppa to'g'ri. Men bu yoqqa gaz chiqmasa ekanda endi chiqmaydi. Chiqmaydi. A, elektrik plitalar qilsa bo'lmaydimi bu? Yo'q. Mumkinmas. Ruxsat berilmagan. Ruxsat berilmagan. Bu yerda faqat oshxonasida salatlar maxsus idishlarda chiroyli qilib issiq qilib chiqariladi. Olib chiqariladi. Maxsus idishlarimiz bor. Men oshxonasini ko'rganman, bu yerda faqat salatlar tayyorlanadi. Gazaklar, gazak, ichimlik. İçimlik, ichimlik, choy, kofe. Kofe ham shu yerda, qolgan asosiy taomlar pastda pishiriladi. Pastda tayyorlanadi. Juda chiroyli. To'ppa to'g'ri. Mana 40 yildan beri oshpazlik qilyapsiz. Nechta xil taomlar bilasiz? Birozlik. Sanog'i yo'q endi. Ko'p. Xudo bergan. Yevropa taomlari ham, hammasi. Yevropa. O'zbek milliy taomlari. O'zbek milliy taomlari albatta, u birinchi o'rinda. O'zingiz iloji, o'zingiz iloji. Nechta farzandingiz bor? 2ta. 2ta. Alloh beradi. O'g'il qiz. Ikkalasi ham bor. Kelasin o'g'il, uylantirgansiz, hammasidan qutulgansiz, navaralar. Bitta navaram bor, xudo bersin. Ilom, ilom, ko'payversin, ko'payversin. Farzandi ham kasbingizni olganmi yoki ular boshqa kasb qilishadi? Bittasi kattasi olgan, boshqasi kichkinasi olmadi. Kichkinasi, katta o'g'il, u ham oshpaz. Yo'q, oshpaz emas, restoran sohasida. Oshpaz desa ham bo'ladi. Ha, restoran sohasida ishlaydi. Restoran sohasida.
o'zingiz qanday bu oshpazlikni yoqtirib qo'ygansiz? Yo'q, uyda bitta otangizni, onangizni oshpazlik qilishgan yoki o'zingiz yoqtirib qo'ygansiz? Ko'chada yoqtirib. Yoki bir o'sha payt yoshli payt och qolib ketganmisiz? Xudo xolasa men katta bo'lsam oshpaz bo'laman. Bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Och qolmayman, o'zim ovqat tayyorlayman, uyda hech kim bo'lmagan paytda och qolib ketgan bolalar bo'ladi, bir xil aytadi-yu. Tuxum qovurib. Ha. Qanaqa qovurib dallagansiz? Misolchi, men nima shifokor bo'lganman, bilasizmi dedi. Yo'q desa, chunki yoshlik ko'p kasal bo'lganman. Katta bo'lsam shifokor bo'laman deb shunga mo'ljallashadi. Endi shunga oshpaz bo'lib bo'lganingizga yoshligingiz zo'r och qolib ketib, ovqat bo'lmagan shekilli bo'lishi mumkin. Bir narsa sabab bo'ladi-ku. Shunday aytaman. Yo, qanaqa bir oshpazlikka qiziqib qo'yasiz? O'zingiz nimadir bo'lib? O'zim shu qiziqib, shu yoshlikdan qo'limga shu pichoq olib. O'qiganmisiz, o'qimaganmisiz? O'qiganman. Oshpazlik o'qilgan. Ha, o'qilgan. 3 yil o'qilgan. 3 yil o'qilgan. Hozir ham oshpazlik o'qishim yo'q. Hozir turizm bo'lgan. Shu turizm sohasida. Sohasida 3 yil emas. 3 yil bo'lmasa kerak. Har 3 yil bo'lmasa kerak. Lekin o'sha Sovet ittifoqi davrida mukammal o'qitardi bu narsani. Juda. Har bir narsani o'rgatib. Hozirgi institut desiz ham bo'ladi. Bu to'ppa-to'g'ri. O'sha payt. Men o'sha payt eshitganmanki, hattoki ofitsiantlikka ham o'qishgan deyishadi. Qoshuvga qanday turish kerak, qanday o'tirish kerak, qanday padacha qilish kerak taomlarni. Mujoz o'tirganda suvni bunaqa qilib qo'yish kerak, choyni bunaqa berish kerak, oldin idishni otganda bu yoqda o'ng tomondan chap tomondan mashg'ul narsalar bor ekan o'zini. To'ppa-to'g'ri. Bu narsa bor. Men shuni yaqinda eshitdim, hurmatli narsalar, kitobda yozilgan ekan. Shu ofitsiantlik ruschasiz o'zbekchasiga nima deydi ofitsiant o'zbekchasi bilmaysizmi? Yo'q. Girgitton. Girgitton. Ofitsiantning o'zbekchasi girgitton bo'ladi, hurmatli do'stlar, esingizdan chiqarmanglar. Ana bilib oldik. Ha. Restoranga borsanglar, hey, girgitton desangiz, yugurib keladi. Assalomu alaykum deb keladi. Girgitton so'zi ofitsiant so'ziga ma'nan deyiladi. Bir tanishim aytib bergan. Men ofitsiant bo'lib ishlaganman, o'qiganman, o'rgatgan. Hattoki o'sha qanday turishni, o'tirishni, mijoz o'rnidan turgan stullarni olib turib, stulni surib, oldiga qanaqadir serviyotkani qo'yib, kutib olish, balon pichog'i boshqa, misol uchun uniki boshqa, buniki boshqa, shirinniki boshqa, suv bu. Hammasi o'rgatilarganda. To'g'ri. Ana o'sha paytda. Xo'p, Mirazaga bugun nima taom tanlab berasiz? Bizni oshxona qurollari ko'rsatib bugun. Bugun bitta kaprizi salat qilamiz. Aha. Ikkinchisiga shu mana dengiz yo'lbarisi simon krevetka. Kichik baqasi deydi. Endi o'zbek tilida to'ppa-to'g'ri aytadi, rus tilida krevetka deydi. Men juda ham yaxshi ko'raman krevetkani. Shuni ananas bilan. Sevaman. Ayniqsa qovurilganini yaxshi ko'raman. Qovurasizmi yo qovurmaydimi? Qovuraman. Qovurasiz. Qovuraman. Qisqirtirgan bo'ladimi yo unaqa bo'lash. Juda ham yaxshi ko'raman krevetkani. Biz ulfatda bilan Phuketga bordiz. Endi o'tib faqat shu dengiz mahsulotlarida. Faqat 12 kun o'sha krevetkasini ham yedik, mana asminogini ham yedik. Chiqano hammasi ichimiz to'liq faqat dengiz mahsuloti bo'lib ketdi-da. Bironta bir milliy taom topmadik, bitta topdik milliy taom. O'shanda ham bir oshimizda bor, oshi ham oshini chiqardi o'tdi-da, endi oshmasam endi o'zidan borgan. Endi unaq guruch emas, unaq qizil sabzi. Mana Mirazaga siz bilasiz, Gurman shahri bo'lib qoldi. To'ppa-to'g'ri, shukr aka, to'ppa-to'g'ri. Hozir restoranlar juda ham ko'p. Juda. Restoran oshpazlar ham juda ham ko'p. Juda bir yaxshi bir ta'lim o'qib kelishyapti chet ellarda. Yaxshi taomlar tayyorlashyapti. Kechirasiz, gapingiz chet ellardan o'zi kelib ishlab yurib qoldi. O'zi kelib ishlab qoldi. Fransiyadan, Meksikadan bor. To'ppa-to'g'ri, to'ppa-to'g'ri. Men ko'rib, siz ko'proq bilasiz. Ha, men to'ppa-to'g'ri. Shu sohada katta-katta restoranlarda o'sha chet ellik o'zini oshpazlar kelib, mana italyansk restoranda ko'rdim, italyansk kelib ishlayapti. Hind bor. Ha, hindlar bor, arab bor, fransuzlar bor, arab davlatlardan. Har qatdan ham bizning Toshkent shahrimiz Gurman shahri bo'lib qoldi. Qaysi sayyoh kelmasin, qaysi bir mehmon kelmasin, mana shu internetda, YouTube'da ko'ramiz, hamma taomlar maqtaydi bizni. Samarqandga bor, Samarqand taomlari, Buxoroyimiz, Buxoroch taomlari. O'zgacha. O'zgacha, haqiqatan ham o'zbek milliy taomlariga yetadigani yo'q. Toshkentda biz o'zimizdan o'sha chet elda yursak ham 5-6 kundan keyin joningiz tegib qoladi ovqatlar. O'zingiz ovqatingizni xohlab qolasiz, odam sog'inadi shunaqa narsalar. Lekin chet el oshpazlari bizga taom tayyorlamaydi. O'zbek taomlari. Bu bor narsa. Biz ularni tayyorlab beramiz. Biz ularni tayyorlab beramiz. Xuddi san'atdan xuddi shunaqa, bizda hali o'zbek raqqosa qizlari har bir chet el raqsdan chiroyli maromiyat qizlar raqsga tushib berishadi, lekin chet el raqqosalar o'zbekchani lazgilarni o'ynamaydi. Xo'p, bugun o'rtoqlar Miraz akamizdan Koinot restoranining oliy toifadagi oshpazidan juda chiroyli tarzda va tez tanlanadigan, ha, krevetkadan va salat nomi nima edi? Rukola. Rukola. Mahsulotlarni tanishtirib o'tsangiz. Rukola kokati. Bu mozzarella. Mozzarella. Mayda mozzarella deyiladi. Endi buni gapirib o'tdik mana. Krevetka. Krevetka bor. Bu mayda
pomidori. Chili pomidori. Chili pomidori. Ananas. Bu endi mayda zelin deyiladi, mayda ko'kat. Salatga qo'shiladimi? Yo'q, bezaladi bu. Mazza ham beradi. Ha, bezaladi. Asosan faqat rukolani o'zidan salat qilasiz. Rukoladan. Mozzarella. Mozzarella. Dani, nima dani deydi shuni? Kedri. Kedri, kedri oreshki deyiladi. Ha, kedri yong'og'i bilan. Va pomidor. Ananas qo'shiladi. Qo'shiladi. Olivka yog' qo'shamiz bunga. Tez hazm bo'ladigan taom bo'ladi menimcha. Zaytun yog'i bo'ladi. Zaytun yog'i. Xo'p, hurmatli azizlar, Mirazzaga bizga bir chiroyli shirin taom tayyorlab bersalar, undan keyin shirinlik ko'tamiz. Shirinlikni biz ajoyib ukamiz Anvarjon shirinlik tayyorlab beradi. Hozir biz Mirazzagamizni taomlardan bahramand ko'ramiz, qanday tayyorlanadi jarayoni va biz uni unga baho berib tuzini qo'shib beramiz. Kel qizim, kelaver. Zahatingizda idiyomsizda, idiyom deyish, idiyom. Zahat idiyizda, oshxona qarolari idiyom. Mashaq o'rtalar. Koinot restoranda har xil millatli insonlar mehmonga kelib, aylanib yurishadi va bizga qiziqishadi. Nima bo'lyapti bu yerda? Qo'qqot amaki nima qilyapti deydi. Xo'p, hurmatli azizlar, demak biz landa o'yinimiz boshlandi va Mirazzagamiz bugun taom tayyorlab berish boshlaydi. Xo'p, bo'ladi. Boshladik. Xo'p. Sizlar mana Mirazzakamiz taomlarni tayyorlagunga qadar ana endi biz stolimizni almashtirib bu yerga shirinlikni qo'ydik. Ya'ni shirinlik tayyorladi, desert. Desertni ana shu Koinot restoranini juda kuchli qandolatchisi o'zi ham shirin bola, qo'li ham shirin bola. O'zi taxallusi ham shirin. Anvar shirin toyni taklif qilamiz. Anvar shirin toy kelgan. Yaxshimisan? Vaalaykum assalom. Qaraysiz mana shu qora qoshli, qalam qoshli yigit. Sardor Mamadaliyevga umuman aloqasi yo'q yigit. Juda bir ajoyib tarzda bizga bugun shirinlik tayyorlab beradi. Xo'p, Anvar nima tayyorlab berasan bugun bizga shirinlikdan? Ha, bugun biz sizlarga italyanskiy tiramisu desertini tayyorlaymiz. Voy, va rosa yaxshi ko'raman tiramisuni. Tiramisu. Buni terrasalarga chiqib yeydigan joyda bu tayyorlik. Aynan ana shu Koinot restoranini mashaqqatni qarab turib, tomosha qilib turib tiramisu yeyish kerak. Nechi xil shirinlik tayyorlash bilasan? Son sanabi. Tayyorlasa o'zimiz bo'lib ketaveradi. Ko'p. Qoyilman. Nechi yildan buni oshpazlik qilasan? Hali 8 yil bo'ldi. Ovqatni ham tayyorlash bilasan yo faqat shirinlik bilan sanik qandolat mahsulotlari? Yo'q, ovqat, garajsan. 8 yil. Nechi yoshdasan hozir? Hozir 20 to. 24. 16 yoshdan boshlaganmisan? Mashalloh. Uylandingmi? Yo, endi. Hali ham yuribsanmi? O'tirib qolsan 24 yosh, uylanmaysan tez-tez. Baraka top. Mana hozir shirinlik. Bu nima deydi? Hayotimiz shirin bo'lsin deb Anvarjon bugun bizga tiramisu tayyorlab beradi. Juda chiroyli. Bizga kerak bo'ladigan mahsulotlarni tanishtirib o'tdi tiramisuga. Ha, tiramisu kerak bo'ladi. Shakar. Aha. Slivki, malina, mascarpone. Nima? Mascarpone bu ham slivkaga o'xshaydi. Mascarpone sut mahsuloti. Aha. Kakao, savoyardi pechenyesi. Aha. И тухум сарыгы, кофе и кайнаган суу керек болот. Мамы неме бу? Бу миндальный стружка, яңга бадаммы, слайсер варианты. Хоп, мамы неме кылмак, бу майдаланадымы? Жок, бу майдаланмайды. Азыр кылыныш жайрагында көрсөтөмүз, кофеге батырылып, кремин кылып тайлайбыз. Башча тирамису болот бу энди? Көрүлөт. Тат доорлар дегенде. Үйлөнсөң, лекин хатының роза маза кылады. Faqat shirinlik tayyorlab yurasan, xotining shirin bo'lib ketib qoladigan. Bittasi uylandi-da, farzandli bo'libdi-da, endi xotiniga nor yuritdi xotiniga. Ya'ni, nima o'g'li menga o'xshamaydi? Nima menga o'g'lim o'xshamaydi? Xotiniga jirki yuritdi-da endi. Shu ham bor deb oxiri. Xotini jahli chiqibdi, oshxonaga kirib ketib berdi. Ketidan oshxonaga kiribdi, qota skorotka olib, basharasi qarab pisht turibdi-da. Keyin bundan qarasa, eri bilan o'g'li bashar bir xil ekan. Ana shunday o'xshagan bo'lib qolgan. Shuning uchun Anvar, savolaman bugun biz bir chiroyli tarzda o'zingni tayyorlab berasan va mazza qilamiz. Mirazzakamizni yodda endi ovqatda tayyorlaydi. Soz Koinotda nechi yildan ishlayapsan bu yerda?
qancha bo'ldi kelganingiz bilasiz? Yaxshi kelganimga men ko'p emas, bir 2 oycha bo'lib qoldi. 2 oy bo'ldi. 2 oy bo'ldi. Undan oldin qaysi restoranlarda ishlading? Nonni shu Toshkentda, mana bu restoranda ishlaganman. Sravanni. Qanaqa bu yoqqa kelib qolding? O'zing keldim yo chaqirishdingiz? Ha, bu yoqqa chaqirish tanish orqali aniq qildi. Bir o'rtog'im ishlardi bu yerda. Suhbat siz bo'lib. Masalan, Koinot restoranda bilishdingiz. Tepaga chiqib olib, balanda yurasan-da, balanda, balanda tanda, hayot achaganda, balanda tushib. Qarab, shaharni ko'rib, shaharni ko'zlab, lepota dedi kinoda. Ha, o'zgacha yashdi borib turib, sekin-sekin tayyorlab. Hurmatli qizlarimiz, ayollarimiz o'rganmasanglar bo'ladi tiramisuni qanday tayyorlashni, taom tayyorlashlarni o'rgatishmayapti. Lekin bizda o'quv markazlari bor. Ilgari har bitta to'g'ri, balki keyin yetishi mumkinki, turmushga chiqqandan keyin uyda qaynasi o'rgatadi deyish mumkin, lekin o'rgatib yuborilsa, undan ham yaxshi ish bo'ladi. Mana Anvar misol uchun uylanadigan bo'lsa, keladigan kelin taom tayyorlash bilmasa, Anvar o'zi o'rgatib, hammasini juda chiroyli tarzda baho berasan, to'g'rimi? Biz uylanish niyatim bor, buyurma. Buyurma. To'y etasan men. Obязательно. Bo'ldi, boramiz, sen pulini bersang bo'ldi. Salomat bo'lay. Baraka top, hazillashamiz. To'y uylansak, xudo nasib qilsa boramiz to'yga. Yaxshi joyda kuyov bo'lgan, sog'-salomat bo'lgan. Ha. Mana qaq rasmashdi ishlaysan, tanishgan qizing bilan sovchiligi borasan, o'sha qizni tarbiya qilib chiqasan deb. Terminalga. Kelgan o'zi. Ha, tayyormi? Ye. To'y qachon? Xohlasa nasib qilgan ish buyurgan. O'sha tayyorlab tanishib, tanishdim yo sovchiga borishdim. Yo, hali borishmadi, uni tanishildi. Tanishdik. Mana hozir ko'rib o'tirgandir balki, aytib qo'ygansan, endi aytasan, ko'rib o'tir, tushunardimi? Obязательно. Balkim sirdir. Ha, hurmatli Sirxon, Anvarjon bilan qo'shaqalib baxtli bo'ling. Yaxshi yigit, yaxshi yigit, yaxshi yor tanlabsiz. Mana maza qilib hayotingiz chiroyli bo'ladi. Shirin hayot kechirasiz. Shirin sababiki quli shirin bola. Quli shirin. Biz ham kelganimizda bizga bir narsa tayyorlab beruvdi. Mana endi hozir sizga tayyorlab beradi va sizlar buni o'rganasizlar. Shuning uchun qizlarimiz ko'proq taom tayyorlashdan shirinlarni o'rgansa, turmush qurgandagi qiynalmaydi va turmush o'rtog'i ham maza qiladi, uydagi qaynona qaynota ham juda bir chiroyli tarzda maza qilib taomlardan bahramand bo'lishadi. Salomat bo'l. Demak, bo'lsangiz nimadan boshlaysan birinchi bo'lib bitta hozir? Hop, birinchi tiramisuni kremini boshlab olamiz. Kremmi? Bu blenderimi nima deydi buni? Mikser deb. Mikser, ha, mikser, mikser. Kremni tayyorlab olib, keyin anaqalari shu ish jarayonida bo'ladi. Hamma nimadir bilan pishiriladimi yo shu tuzni tayyor bo'ladi? Mash tuzni tayyorlaymiz. Shu tuz tayyor bo'ladi. Buni duxovkaga qo'yish shart emas. Tez va oson va mazali. Pishirish, qanaqadir vaqt soati yo'q, faqat shu yerni o'zi tayyor bo'ladi. Mash tuzda tez va oson bo'ladi. Hurmatli azizlar, hozir Anvarjon bizga xuddi shu yerni o'zida tiramisuni tayyorlab beradi va buni ko'rib o'rganamiz. Marhamat, Anvar, boshla. Hurmatli azizlar, Koinot restoranini ajoyib oliy toifadagi oshpazi Miraz akamiz mana krevetkadan tayyorladilar. Juda chiroyli tarzda ko'rinishi, alohida sizga ko'rsatib o'tamiz. Mana rukola salat. Men juda ham shu rukola salatni juda ham yaxshi ko'raman, yoqtiraman. Sababiki bilmadim. Menga shu rukolali salat yoqadi. Keyin krevetkani sevaman juda ham. Va mana ko'rib turibsizlar, o'ng tarafda shiringina bo'lib Anvar Shirintoyevich tayyorlagan asaltoy degan taom tiramisu o'tiribdi. Xudo xolasi mana Anvarjon qalam qoshlarini shundoq qittirib mana shu tiramisuni tayyorladilar. Bo'lajak kelin nimaxon ko'rib o'tiribdilar hozir. Anvarjon shirinliklarni biz yeb ko'ramiz. Men ham qo'shaqari baxtli bo'linglar. Ismlarni aytmadilar, to'g'ri, bekitish kerak har bir narsani. Anvar o'zi bilsa bo'ldi. Bizga nima kerak bari? Bizga kerak emas. Shuning uchun mana hozir Anvar Shirinovich. Yo, Anvar Shirintoy deb boy nima? Anvar Shirintoy, Anvar Asal. Ha, Asaliddin Ardashirov, Anvar Asaliddin degan taomlar. Tiramisu, tiramisu nomi o'zgardi.
tomosha qilib, ovqat ichib ham gashti boraganda. Koinot restorani mana 110 metrli balandlikdamiz, undan yuqorida. Butun shahar ko'rinib turdi. Ali Eva machkasini o'zgartirishga nima deydi-yu, shoh chiqib qolib balkonga, "Lepota! Shahar go'zarligini qara!" dedi-yu. Rahmatli Hamza Umar ovoz berganlar, juda ham zo'r kino. Ha, bismillah. Shuzo ekanlar. Hop, endi Shirinli Anvar Shirinov, ya'ni Asaliddin Ardashirov. Xullas qosh. Qosh qo'yman, ko'z chiqarmayman bo'lsa bo'ldi. Va uni ajab suyish bo'lmasa kerak, og'iz mana. Privetlar aka. Bismillah, alhamdulillah. O'rtada endi televizor. Men o'zi aslida Tiramisu'nu bilardim, tushuncham bir idishda bo'lardi. Idishga to'ldirib tiramisu qilinar. Bu endi Anvar o'zi ham shotda o'tiribdi, bu boshcha tiramisu bu. Bu yevropeskiy variant. Sochma anaqa idish otilmadi, rimga o'xshagan. Krimyanka qilinardi, ustida shokolad bo'lardi. Xo'p, tiramisu. Anvarjon stillari. Qara, bismillah. Televizyon qotgan xayolingga qatnaydi. Nima hondamidi? Qara. Qo'zi uylanadigan qizini ko'z oldiga keltirib, televizyon tayyorladi. Shunaqa haqiqatdan ham asaridan bo'libdi bu televizyon. Gap yo'q. Anvar. Anvar televizyon. Anvar Asaliddin Ardashirov. Bismillah. Voy. Boplab, Anvar gapiyo. Baraka top. Juda chiroyli. Biraz zagamizga ham rahmat. Juda chiroyli. Krevetkani tovada qilib, ananas bilan, ana soslar bilan juda chiroyli. Hapishib, yopishib, upishib ko'rishdi. Salat ham, rukla salat ham juda topida. Anvar tiramisu'si. Ana shu banalida o'tirib, shahar ko'rib, passa qiladigan joy tiramisu bo'ldi. Hurmatli azizlar, hurmatli yurtimiz fuqarolari, vatandoshlar, yurtdoshlar. Baribir televizorani shu restoran chiqmagan insonlar juda ham ko'p. Men o'zim shu yerda yashab turib, bir marta chiqamadiga. Endi butun bolachaqa bilan kelmoqchiman, farzandlar, navralar bir 10 kishi kelib, massa qilib yeb ichim, agar pulni olishadi. Pulini to'laymiz, hech qachon to'lamasdan ketmaymiz. Xavotir olishmasin, va shu yerda mazza qilib ketamiz. Keladigan mehmonlarga ham tavsiya beraman. Albatta Toshkentga kelganinglarda, hurmatli bizni hamyurtlarimiz, vatandoshlarimiz va shahrimiz mehmonlari, Toshkentga kelgan inson albatta mana shu teleminorani Koinot restoraniga chiqib, shu yerda o'tirib, mazza qilib ovqatlanib, shirinlik yeb ketishi shart. Sababiki buni bir gashti bor. Bu hali kechqurun aylanadi mana dubona aylanib shaharni ko'rasizda. Va kelganida biraz zakammi krevetkalari bo'lsin, keyin Anvar Asalovni tiramisu'lardan bo'lsin desanglar, sizlarga tayyorlab berishadi va buni yeb bahramand bo'lasizlar, mazza qilasizlar. Hurmatli tomoshabinlar, oshxona qirollari ko'rsatuvi bugun ana shu Toshkent teleminorasini 110 metr balandlikda Koinot restoranda syomka jarayonini o'tkazdik va bu yerdagi barcha oshpazlarimizga, Mirazzagamizga, Anvarjonga rahmat deb qolamiz. Qo'llari shirin, qo'l ko'zlar dard ko'rmasin va hammangizga sog'lik salomatlik tilaymiz. Salomat bo'lishga majbursizlar. Yurtimizga ko'z tegmasin har birimiz. Ana shu go'zal yurtda farzandi bo'lganimizdan xursandmiz. Kelayotgan Ramazonning hayit bayrami muborak bo'lsin. Alloh har birimizni ishlarimiz rivoj berib, tan jonimiz sog' bo'lib, yurtimiz tinch bo'lib va yurt boshimizni umrlar uzoq bo'lsin. Har birimiz ana shu go'zal yurtni farzandi bo'lganimizdan xursandmiz. Ko'rishganda ko'rishguncha deb qolamiz. Shukrlar Isroil, Mustaqil O'zbekiston, Toshkent shahri, Koinot restorani, teleminoraning eng tepasida sizlar bilan suhbatlashdim. Salomat bo'lishga majbursizlar.